Bu Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda Qoraqalpog'istonda 59 yashar bemorning shifoxonada elektr muttasil uzilganidan o'lgani, doktorlar ortiqcha dori uchun oilasidan pul olgani iddao qilindi. Buxorolik tadbirkorlarning prokuror va hokim bilan uchrashuvi norozilik aksiyasiga aylanib ketdi. Hech narsa qolmadi birtamizga. Kimdir Rossiya chiqib ketdi, kimdir o'zini ortdi. Kelasi yilning 1-aprelidan O'zbekistonda mobil telefonlarni IMEI kodi bilan majburiy ro'yxatga olish boshlanishi bildirildi. Islom Karimovning Britaniyada yashayotgan nabirasi onasi Gulnoraning ijtimoiy siyosiy hayotga qaytishni istayotganini ma'lum qildi. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum. 11-dekabr yangiliklari bilan Zamira Shukur. Xalqaro mehnat tashkiloti bosh direktori Gey Reyder boshchiligidagi delegatsiya 13-dekabr kuni O'zbekistonga keladi deb xabar tarqatdi O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi. Safar davomida mehnat tashkiloti vakillarining Toshkent hukumati rasmiylari, xususan Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi, kasaba uyushmalari federatsiyasi va savdo-sanoat palatasi rahbarlari bilan uchrashishi kutilmoqda. Xalqaro mehnat tashkiloti bir necha yildan beri O'zbekistonda paxta yig'im-terimi mavsumidagi bolalar va kattalar majburiy mehnat vaziyatini kuzatib kelmoqda. 2018-yilgi paxta mavsumida paxtazorlarda 11 ming odam bilan suhbatlashganini bildirgan Xalqaro mehnat tashkiloti 21 noyabr kungi hisobotida joriy yili 93% terimchining paxtaga o'z ixtiyori bilan chiqqanini iddao qilgan edi. Moskvadagi jurnalistlar uyida taniqli huquq himoyachisi Moskva Helsinki guruhi rahbari Lyudmila Alekseyeva bilan vidolashuv marosimi bo'lib o'tdi. 8-dekabr kuni 92 yoshida vafot etgan Alekseyeva bilan 11-dekabr kungi vidolashuvda Rossiya prezidenti Vladimir Putin, muxolifat yetakchilari, g'arb diplomatlari va oddiy rossiyaliklar ham ishtirok etdi. She was an indispensable leader in the area of human rights. Alekseyeva inson huquqlari sohasida muhim yetakchilardan biri edi. U samimiy, dov yurak inson edi, turli qarashlarga ega odamlarni birlashtira olar edi, dedi vidolashuv marosimida qatnashgan Amerika Qo'shma Shtatlarining Rossiyadagi elchisi Jon Huntsman. Lyudmila Alekseyevaning jasadi krematsiya qilinib, uning xoki oilaviy xilxonaga ko'miladi. SSR va mustaqil Rossiya hokimiyatining keskin tanqidchisi bo'lgan Alekseyevaning inson haqlari himoyasidagi faoliyati xalqaro maydonda yuksak hurmat bilan e'tirof etilgan. Rosgvardiya boshlig'i general Viktor Zolotov or nomusini himoya qilish iddaosi bilan muxolifatchi Aleksey Navalniyni sudga berdi. General advokatining Rossiya matbuotiga bildirishicha, Zolotov Navalniydan ma'naviy zararni qoplash uchun 1 million rubl talab qilmoqda. Zolotov suddan Navalniy tomonidan tarqatilgan ma'lumotlarni o'z shanini bulg'ovchi va haqiqatdan yiroq deb topishni ham so'ramoqda. General advokatiga ko'ra, agar Zolotov sudda yutib chiqsa, 1 million rubl pul bolalar uyiga o'tkaziladi. Avgust oyida Navalniy asos solgan korrupsiyaga qarshi kurash jamg'armasi Viktor Zolotovni katta miqdordagi korrupsiyada ayblovchi video rolik tayyorlagan edi. Unda Zolotov Rosgvardiya ehtiyoji uchun kerak oziq-ovqatni o'ziga tegishli kompaniyalar orqali bozor narxidan 3 baravar qimmatga olish va shu yo'l bilan milliardlab rubl pulni o'zlashtirganlikda ayblangan edi. Tojikiston janubidagi Xatlon viloyat sudi 3 yashar nabirasini o'ldirgan 58 yashar Hojiroy Ashurovani 18 yillik qamoq jazosiga hukm etdi. Xatlon viloyat sudi raisi Rustam Mirzazodaning 11-dekabr kuni ozodlikka chiqishicha sud jarayonida Ashurova o'ziga qo'yilgan barcha ayblarni tan olgan. Joriy yil sentyabr oyida Ashurova o'z nabirasini avvaliga bo'g'ib o'ldirib, so'ngra yerga ko'mgan. Tergov jarayonida Hojiroy Ashurova doimiy janjallashib kelgan kelinidan o'ch olish maqsadida nabirasini o'ldirganini bildirgan. Xitoy 2000 nafardan ko'proq etnik qozoqqa Qozog'istonga ko'chib ketish uchun ruxsat berdi. Ularning barchasi Xitoy va Rossiya vatandoshligiga ega bo'lgan shaxslardir. Bu haqda Ozodlikka Qozog'iston Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Aybek Smadiyarov ma'lum qildi. Shinjon Uyg'ur muxtoriyatida Xitoy hukumati tomonidan tashkil etilgan qayta tarbiyalash lagerlarida Uyg'urlardan tashqari minglab qozoqlar ham saqlanayotgani to'g'risida xabarlar paydo bo'lganidan so'ng Ostona hukumati noyabr oyida Xitoyning Qozog'istondagi elchixonasiga nota yo'llagan edi. Xabarlar bilan tanishdingiz, boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
Bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Ozodlik radiosi. Hodisa. Qoraqalpog'istonlik 59 yashar o'qituvchi elektr har kuni uzilib turgan kasalxonada 14 kun komada yotib vafot etdi. Yaqinlarining iddao qilishicha bemor o'lganidan keyin ham doktorlar uning yaqinlariga dori va yegulik olib kelishni buyurgan. Tafsilotlar bilan Sarvar Usmon. 14 cho'nqir yo'lda boshqaruvni yo'qotib qo'yib, mashinasini devorga urgan Aminboy Niyozimbetov avtohalokat ortidan tuman markaziy kasalxonasiga hushsiz keltirilgan va 14 kun komada yotib, 22 noyabr kuni vafot etgan. Marhumning jiyani Ahmad va ukasi Rashid Ozodlikka kasalxonada chiroq muntazam ravishda kuniga 2-3 marta o'chib turganini aytib berdi. Ularning aytishicha, kasalxonada elektr uzilganida foydalanish uchun dvijok yo'q, bemorni esa sun'iy nafas oldirish tizimiga ulab qo'yishgan. O'zlarimiz qo'limiz bilan qachayt qilib kislorod beramiz to'g'ri. Dedi Ahmad. Bunday gapni marhumning ukasi Rashid ham aytdi. Ahmadning aytishicha komada yotgan amakisi 7 kun deganda qo'llarini qimirlata boshlagan, 10-chi kuni biroz ko'zini ham ochgan. 14-chi kuni doktorni oldidan kirdik ertalab Glavrashni. Toshkentda men malakali doktor oldiray, rasxotini to'laymiz desak, mayli ko'rikka olin dedida, ikkinchi etajga reanimatsiyaga chiqqandan keyin sonraki doktor aytadi, yarim soat bo'ldi vafot etdi dedi. Dedi Ahmad. Uning aytishicha bosh vrachning qabuliga kirishdan 15, uzog'i bilan 20 daqiqa avval ular marhumning yaqinlari davolovchi vrach bilan gaplashgan. Vrach bemor uchun dori va har kungiday sho'rva buyurgan. Ahmad va uning amakisi Rashidning iddao qilishicha ularning nega o'lganiga yarim soat bo'lgan esa siz bizga 15 minut oldin, ya'ni o'limdan keyin dori buyurdingiz degan savoliga vrach bunday javob bergan. Organdan odam kelishi kerak edi, shuning uchun aytmay turmadim dedi. Nocha sevaqtirab aytmaysan desa. Ozodlik muxbiri shu gaplarni aytgani iddao qilinayotgan vrach bilan bog'lana olmadi. Ahmad va uning amakisi Rashidning Ozodlik bilan alohida suhbatlarda aytishicha, ularning komada yotgan yaqini Aminboy Niyozimbetov uchun vrachning ko'rsatmasiga binoan har kuni 600 ming so'mlik dori xarid qilib kasalxonaga keltirib berishgan. To'rtko'l tuman sog'liqni saqlash bo'limi mudirining davolash ishlari bo'yicha muavini Rashid Rajabboyev bemorga uning o'limidan keyin dori buyurilganiga oid savolga "Mening bu voqeadan xabarim yo'q" deb javob berdi. Doktor Rajabboyev kasalxona elektr ta'minotida uzilishlar bo'layotganini tan oldi. Ayrim vaqtda bo'lib turadi uzilishlar, lekin dvijogimiz bor dedi u. Dvijokning quvvatiga oid savolga javoban Rajabboyev uning operatsionniy bo'lim uchun ekanligini aytdi. To'rtko'l tuman elektr tarmoqlari korxonasining Ozodlik qo'ng'irog'iga javob bergan xodimi elektr uzilishlari to'xtaganini aytdi, biroq uzilishlar qachondan to'xtatildi degan savolga kalovlanib, aniq kunni aytish uchun maxsus jurnalni ochishi lozimligini, jurnal bosh injener xonasida ekanligini, xona egasi esa qanaqadir majlisga ketganini bildirdi. Ozodlik radiosi. Hodisa. Buxorolik 100 ga yaqin tadbirkorning viloyat prokurori va shahar hokimi bilan uchrashuvi norozilik tadbiriga aylandi. Mikrofon oldida Zamira Shukur. O'tgan yil boshida Dilkusho bozori mahalliy hokimiyat qarori bilan buzilganidan beri ishsiz va kirimsiz qolgan 600 dan oshiq tadbirkordan 100 nafarga yaqini 10 dekabr kuni Buxoro viloyat prokuraturasi binosida viloyat prokurori Bahriddin Valiyev va shahar hokimi Karim Kamolov bilan uchrashdi. Buxorolik tadbirkorlar vakillari O'zbekiston Bosh prokuraturasining tadbirkorlik subyektlari himoyasini ta'minlashga mas'ul mulozimlariga arz qilib borganidan so'ng o'tgan hafta Bosh prokuratura vakili Buxoroga kelib, mahalliy mulozimlar bilan
vaziyatni muhokama qilib ketgan. 10-dekabr kuni 100 ga yaqin tadbirkor viloyat prokuraturasiga bu muhokamalar so'ngida o'z muammolariga qanday yechim topilganini aniqlab olish uchun kelgan. Biz asosan ayollar qariyb 2 yildan beri 600 dan oshiq tadbirkorning hokimlik rasmiylari tomonidan aldab kelinganini aytdik. Bozor buzilishi oldidan bizga quriladigan yangi supermarketdagi do'konlarning 50% arzonga o'zimizga sotilishini va'da qildilar. Keyin yangi bozordan joyni arendaga beramiz dedilar. Keyin bu yerda ko'p qavatli dom quriladi, sizlarga boshqa joydan yer beramiz dedilar. 2 yil bo'layapti. Yosh bolani aldagandek aldab kelishayotganidan hammaning toqati toq bo'ldi dedi. Bu majlisda bevosita qatnashgan tadbirkorlardan biri shaxsi ochiqlanmasligini so'rab. Buxoro viloyat prokuraturasi binosida o'tkazilgan majlisning ozodlikka yuborilgan audio yozuvidan arzchilarning keskin ohangda ba'zan yig'lab gapirgani eshitiladi. Gapirganlar Dilkusho bozori buzilishining avval boshdanoq prezident qarorlariga zid tarzda boshlangani, bu yerda do'koni bo'lgan 610 dan oshiq tadbirkorning hayoti 2 yildan beri ostin-ustun bo'lib, bir necha tadbirkor ning bedodlikka chidolmay o'lib ketganini aytadilar. Hech narsa qolmadi birtamizga. Kimdir Rossiya chiqib ketdi, kimdir hamma narsa o'ldi, kimdir o'zini osdi, kim o'ldi kirdida. Buxoroliklar orasida Kretiy bozor nomi bilan tanilgan Dilkusho bozori buzilgunga qadar bu yerda do'koni bo'lgan tadbirkorlar 10-dekabr kuni prokuror va hokimdan bozor hududida qurilayotgan 3 qavatli yangi savdo kompleksidan o'zlariga imtiyozli narxda do'kon berilishini talab qilgan. Ozodlikka yuborilgan audio yozuvda viloyat prokurori Bahriddin Valiyev o'zining xalq tarafida ekanini aytib, to'planganlar talabini rasmiy protokolga kiritishni so'raydi. Ammo shahar hokimi Karim Kamolov yangi bozorning nomi sir qolayotgan investori undagi do'konlarni sotib bo'lganini aytadi va shundan so'ng boshlangan e'tirozlar dan yig'in biror aniq yechim va to'xtamga kelmay turib tarqaydi. Komissiya desagan qatramiz o'tamiz chiqib ketamiz kerak emas. Yo'q, bilmaydi. Qo'ldan nimasi? 2 yildan beri ayni gapni eshitaverib charchadik. Shunga bu majlisdan foyda yo'qligini tushunib, norozilik tariqasida uni birma-bir tashlab chiqib ketdik. Viloyat prokurori xohlagan taqdirda ham viloyat hokimiga qarshi ish qila olmaydi. Endi adolat so'rab yana bosh prokuratura va prezident devoniga borishimizga to'g'ri keladi, dedi o'tgan hafta prezident devonidan aniq bir yechimsiz qaytgan buxorolik tadbirkorlardan biri. Ozodlik eshitirishlarini Ejasat 7 Hotbird 13B sunni yo'ldoshlarida har kuni Toshkent vaqti bilan soat 7 dan 9 gacha, 13 dan 14 gacha, 17 dan 22 gacha tinglashingiz mumkin. Ozodlik radiosi. Hodisa. Andijon viloyati Baliqchi tumanining Qiyala mahallasidagi avtomobillarni sozlash ustaxonasida 10-dekabr kuni sodir bo'lgan portlash oqibatida 20 yashar usta yigit voqea joyida halok bo'ldi. Uning tog'asi bo'lgan ikkinchi usta og'ir kuyish jarohati oldi. Bu xabarni tasdiqlagan tuman yong'in xavfsizligi bo'limi lozimiga ko'ra, ustalar Damas avtomobiliga svarka ishlatayotgan paytda portlash sodir bo'lgan. Mahalla oqsoqolining aytishicha, o'g'li va nevarasi ishlaydigan ustaxonani portlab ketganini eshitgan ota ham o'sha zahoti yuragi ushlab qolib jon bergan. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Baliqchi tumanining Qiyali mahallasidagi avtomobillarni sozlash ustaxonasida 11-dekabr kuni tush payti kuchli portlash sodir bo'ldi. Voqea guvohlaridan birining ismi sir qolish sharti bilan ozodlikka aytishicha, ustaxonada ta'mirlanayotgan Damas avtomobilidagi gaz balloni portlab ketgan. Ustalardan biri 20 yashar Pahlavon degan yigit Yamada mashinani qaysi bir joyini svarka qilayotgan paytda portlash sodir bo'lgan. U bola Yamada kuyib bo'lgan, ikkinchi usta Pahlavonning tog'asi Bahodir esa qattiq kuygan. Katta yong'in bo'ldi, o't o'chiruvchilar kelib o'chirishdi. Bahodirni kasalxonaga olib ketishdi, deydi voqea oqibatlarini ko'rgan guvohlardan biri. Pahlavon Sobirov yashagan Yurtobod mahalla fuqarolar yig'ini faollaridan birining aytishicha, o'g'li va nevarasi ishlaydigan ustaxonani portlab ketganini eshitgan Polvonko'l mahalla fuqarolar yig'inida yashaydigan ota ham yuragi ushlab qolib o'sha zahoti vafot etgan. Bugun o'sha mahallaga fotiyaga o'tib keldik. 70larga borib qolgan otaxonga ikki jigari ishlaydigan ustaxonani portlab ketgani haqidagi xabar o'limli xabar bo'lgan ekan. Ota o'sha joyning o'zida yuragi ushlab qolib vafot etibdi. Bir oiladan ikki o'lim, o'g'ilning ahvoli esa og'ir. Juda qayg'uli bo'ldi, dedi mahalla faoli.
Baliqchi tumani yong'in xavfsizligi bo'limining o'zini tanishtirmaga mulozimi Qiyali mahallasidagi ustaxonada portlash oqibatida bir kishi o'lganini va bir kishi kasalxonaga yotqizilganini tasdiqladi. Ustalar oddiy texnika xavfsizligiga rioya qilishmagan. Gaz bilan ishlaydigan avtomobilni yopiq joyda svarka qilib bo'ladimi? Portlash shundan kelib chiqqan. Hozir surishtiruv ishlari olib borilyapti, dedi mulozim. Baliqchi tumani shoshilinch tibbiy yordam markazining ismi sir qolishini so'ragan shifokori kuyish jarohati olgan ustaning ahvoli og'ir ekanligini aytdi. 60% kuyish jarohati olgan, ahvoli og'ir. Biz qo'limizdan kelgan hamma muolajani qilyapmiz, dedi tuman shoshilinch tibbiy yordam markazining shifokori. Qoraqalpog'istonda 59 yashar bemorning shifoxonada elektr muttasil uzilganidan o'lgani, doktorlar ortiqcha dori uchun oilasidan pul olgani iddao qilindi. Buxorolik tadbirkorlarning prokuror va hokim bilan uchrashuvi norozilik aksiyasiga aylanib ketdi. Ikkita qolmadi birtamizga. Kimdir Rossiya chiqib ketdi, kimdir o'zini olsin. Kelasi yilning 1-aprelidan O'zbekistonda mobil telefonlarni IMEI kodi bilan majburiy ro'yxatga olish boshlanishi bildirildi. Islom Karimovning Britaniyada yashayotgan nabirasi onasi Gulnoraning ijtimoiy siyosiy hayotga qaytishni istayotganini ma'lum qildi. Instagram ozodlik mushtariylari soni shiddat bilan oshib borayotgan ijtimoiy tarmoqlardan biridir. Kundalik xabarlar, yangiliklar, audio-video lavhalarimizni kuzatishingiz, o'z munosabatingizni bildirishingiz, do'stlaringiz bilan osongina ulashishingiz mumkin. Ozodlik radiosi Instagram tarmog'ida. Lotinda ozodlik radiosi deb qidiring. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Yilning 1-aprelidan boshlab O'zbekistonda mobil qurilmalarni IMEI kodlari bo'yicha majburiy ro'yxatga olish boshlanadi. Ro'yxatga olinmagan qurilmalarni mobil tarmoqlarga ulash taqiqlanadi. Tafsilotlar bilan Mehribon. Vazirlar Mahkamasining joriy yil 22 oktyabrdagi 847 sonli qaroriga muvofiq 1-apreldan boshlab mamlakatdagi har bir mobil qurilmaning IMEI kodi ro'yxatdan o'tkazilishi shart. Norma.uz axborot huquqiy portaliga ko'ra, IMEI kodlari ro'yxatdan o'tkazilmagan mobil qurilmalardan foydalanayotgan abonentlarga uyali aloqa xizmatlari ko'rsatish taqiqlanadi. Qarorga ko'ra, 1-aprelgacha mobil qurilmaning identifikatsiya kodini internet tarmog'i orqali onlayn rejimida ro'yxatga olish va uning maqomini tekshirish xizmati joriy etiladi. Mobil qurilmani ro'yxatga olish hamda maslahat xizmatlarini ko'rsatish bo'yicha viloyatlarda hududiy punktlar tashkil etiladi. Qarorga ko'ra, mobil qurilmalarni xalqaro identifikatsiya kodlari asosida ro'yxatga olish uchun mamlakatda alohida tizim joriy qilinadi. Tizim operatori Uzinfocom tashkiloti qilib belgilangan. Tizimni yaratishga sarflanadigan mablag' axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish jamg'armasiga yuklatilgan. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi tizimni yaratish bo'yicha vakolatli organ hisoblanadi. Norma.uz axborot huquqiy portali IMEI kodlarini ro'yxatdan o'tkazish jarayoni pullik ekani buning uchun to'lov undirilishi haqida yozgandi. Vazirlar Mahkamasi qarorida to'lov miqdori ko'rsatilmagan. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi mutaxassisiga ko'ra, to'lov borasida yana 1,5 oy ichida ma'lum qilinadi. Qaror 22 oktyabr kuni kuchga kirdi. Shu kundan boshlab bizga 3 oy muddat berilgan. Shu muddat ichida biz yangi tizimning qanday ishlashi borasida ma'lum qilishimiz kerak. Hozir bu ustida maxsus guruh ishlayapti. Hozir sizga mobil qurilmalarning IMEI kodlarini ro'yxatdan o'tkazish jarayonining to'lovi borasida aniq ma'lumot ayta olmayman. Yanvar oyida hammasini e'lon qilamiz, dedi ismini ochiqlamayotganimiz vazirlik mutaxassisi. Mutaxassisning ta'kidlashicha, IMEI kodini ro'yxatdan o'tkazgan shaxs mobil telefoni o'g'irlangan yoki yo'qolgan taqdirda uni topish imkoniga ega bo'lishi mumkin. Agar mobil qurilma o'g'irlansa, IMEI kodi orqali o'g'irlangan qurilmani topish mumkin. Telefonni yo'qotgan shaxs militsiya bo'limiga murojaat qilsa, ular o'z navbatida Uzinfocomga chiqib, telefonning IMEI kodi orqali uni topishi mumkin. Ya'ni IMEI kodi orqali telefonning manzili aniqlanadi. Bunda albatta sun'iy yo'ldosh bilan topishga harakat qilinadi, dedi mutaxassis. IMEI kodini ro'yxatga olish ayrim davlatlarda mavjud bo'lib, bu mobil qurilmalarning o'g'irlanishini oldini olish, terrorizmga qarshi kurash va boshqa jinoyatlarni bartaraf etish maqsadi bilan izohlanadi. Rossiya, Belarus, Ozarbayjon va Turkiyada mobil qurilmalarning IMEI kodini ro'yxatga olish tartibi mavjud. Qo'shni Qozog'iston ham joriy yil boshida mobil qurilmalarning IMEI kodini ro'yxatga olishni boshladi. 2019 yilning 1 yanvarigacha mobil qurilmasining IMEI kodini ro'yxatdan o'tkazish
yetkazmagan qozog'istonlik aloqa tizimidan uzib qo'yiladi. Ozodlik radiosi. Taniqli shaxslar. Daily Telegraph gazetasi Britaniya hukumatidagi o'z manbasiga tayanib, Kremlga yaqin bo'lgan rus oligarxlari ro'yxati tuzilganini ochiqladi. Mavzu tafsilotlari bilan Moskvadan men Umidbek. Manba Mi-5 ingliz razvedkasi bergan ma'lumotlar asosida Vladimir Putinga yaqin bo'lgan 6 nafar yirik tadbirkorga nisbatan turli cheklov choralari joriy qilishga hozirlanayotganini sizdirgani aytilmoqda. Mamlakat bosh vaziri Tereza Mey tomonidan tasdiqlangan ro'yxatda jumladan Alisher Usmonov, Roman Abramovich, Igor Sechin, Oleg Deripaska, Akuka Arkadiy va Boris Rotenberglar borligi ma'lum qilindi. Britaniya hukumatidagi yuqori lavozimli manba ro'yxatdagi rus milliarderlarga nisbatan joriy etilayotgan jazo choralari ularning manevr qilishi Yevropa, Buyuk Britaniya va boshqa har joyga kelib ketishiga imkoniyatlarini cheklashga qaratilganini bildirgan. The Daily Telegraph suhbatdoshi ro'yxatga prezident Vladimir Putin bilan o'ta yaqin professional va moliyaviy munosabatlarda qolayotgan shaxslar tushirilganini ham qo'shimcha qildi. Rasmiy London bu odamlar moliyaviy imkoniyatlardan Putin va uning hukumatiga yaqin bo'lgan guruhlar foydalanayotganidan xavotir bildirayotganini ma'lum qildi. Bu ro'yxatdagi odamlarga nisbatan choralar Britaniya hukumatining Solsberida Skripallar zaharlanishiga javobning muhim qismidir deya mulozim so'zlarini keltirdi nashr. Bu masalada Ozodlikning Alisher Usmonovning vakolatxonasiga qilgan rasmiy murojaati javobsiz qoldi. Kuzatuvchilar ro'yxatga kiritilgan rossiyalik yirik tadbirkorlarga nisbatan viza taqiqi, Britaniya va uning hamkorlari bo'lgan mamlakatlarga borishga bo'lgan cheklovlar hamda ularning Buyuk Britaniyadagi moliyaviy aktivlar va mulklarga bo'lgan chora-tadbirlar qo'llanilishi to'g'risida gap ketayotganini ta'kidlamoqda. 2018-yilning yozida Alisher Usmonov Arsenaldagi o'zining 30% ulushini amerikalik biznesmen Sten Kronkka 550 million funt sterlingga sotgandi. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, Roman Abramovich ham o'zi egalik qilib kelayotgan Chelsea klubiga xaridor qidirmoqda. Oxirgi paytlarda milliarder Alisher Usmonov Rossiyaning o'zida ham bir nechta moliyaviy va siyosiy mojarolarga tortilgani ma'lum. 2018-yilning dekabr boshlarida Alisher Usmonov Moskva shahar Basmanniy tuman sudiga kriminal avtoritet Zaxariy Kalashov bilan aloqalari mavjudligi iddao qilingan maqolalarni internetdan olib tashlash talabi bilan murojaat qildi. Shuningdek, shu yilning may oyida Alisher Usmonov rossiyalik muxolifat yetakchisi va korrupsiyaga qarshi kurash faoli Aleksey Navalniyni ham sudga bergan edi. Navalniy o'z tekshiruvlari natijalariga tayanib, Usmonovni 50 million AQSh dollarlik danqillama hovlini Medvedevga qarashli jamg'armalardan biriga hadya sifatida berganini jamoatchilikka e'lon qilgandi. Joriy yilning noyabr oxirlarida Vladimir Putin Forbes tadqiqotlar natijalariga ko'ra 12,5 milliard dollar miqdorida boylikka ega bo'lgan Alisher Usmonov va uning rafiqasi Irina Viner Usmonovani yurt oldidagi xizmatlari uchun ordenlar bilan taqdirlagan edi. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Ozodlik radiosi. Kriminal. 10-dekabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida xalq orasida Shohrat Dombrabaski nom bilan tanilgan Shohratilla va uning akasi Shavkat Nosirovlar ustidan sud jarayoni boshlandi. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. Aka-ukalar vijdon erkinligini buzish, tovlamachilik, hujjatlarni soxtalashtirish kabi qator jinoyatlarni sodir etganlikda ayblanmoqda. 8-iyunda Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar xodimlaridan iborat maxsus guruh 61 yashar Shohratilla va uning 62 yashar akasi Shavkat Nosirovlarni Toshkentdagi uyidan olib ketgani haqida birinchi bo'lib Ozodlik 26-iyun kuni xabar qilgandi. Oradan 10 kun o'tib Nosirovlarning singlisi Gulnora Rasulova ham hibsga olingan va Ozodlik xabari ortidan bir necha kun o'tib qo'yib yuborilgan edi. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida 10-dekabr kuni soat 11:00 boshlangan jarayon yopiq eshiklar ortida bo'lib o'tmoqda. Sud raisi Zafar Nurmatov tinglovda qatnashayotganlardan sud jarayoni haqida hech kimga ma'lumot bermaslik haqida tilxat yozdirib olgan dedi. Jarayondan ogoh bo'lgan sud mulozimlaridan biri. Uning qo'shimcha qilishicha sudning dastlabki kunida aka-uka Nosirovlar va ularning advokatiga dela bilan tanishish uchun vaqt berilgan.
aka-uka Nosirovlar hibsga olinishidan 3 hafta o'tib, ya'ni 1-iyulda O'zbekiston 24 telekanali ular haqida Manmanlikning oxirgi bekati nomli hujjatli filmni namoyish qildi. Filmda da'vo qilinishicha aka-uka Nosirovlar Toshkent shahar Chilonzor tumanidagi Nosirxon jome masjidini muqaddam o'z hisoblaridan qurdirganliklarini aytib, uni o'zlarining shaxsiy mulkiga aylantirishga uringanlar. Shuningdek, aka-ukalarini abdorlar sifatida taqdim etgan ushbu filmda ularning masjid nomini o'zgartirishga uringanliklari alohida ta'kidlangan. Biroq Ozodlik suhbatlashgan Shohrat Nosirov yaqinlaridan biri O'zbekiston 24 kanalini aybsizlik prezumpsiyasini yaqqol buzganlikda aybladi. Aybsizlik prezumpsiyasi qani qayerda qoldi? O'zbekiston 24 qachongacha fuqarolarning huquqlarini ochiqchasiga poymol qiladi? Sud hali bo'lib o'tgani yo'q, hukm chiqarilgani yo'q. Lekin filmni tomosha qilsangiz, hayratdan yoqib ushlaysiz. Sud bo'lmay turib, televideniya odamlarni ochiqchasiga aybdorga chiqarib qo'ygan. Shumi adolat, dedi Shohrat Nosirov yaqinlaridan biri. Toshkentliklar orasida Shohrat Dambrabaski nomi bilan tanilgan Shohrat Ilan Nosirov 90-yil yillarida o'g'irlangan mashinalarni topib beradigan avtoritet sifatida tanilgandi. U 1993 yili Toshkent shahar sudi tarafidan uyushgan jinoyatchilikda ayblanib, 15 yilga ozodlikdan mahrum qilingan va 2 marta raskrutka bilan jami 23,5 yil qamoqda o'tirgan. Shohrat Dambrabaski 2016 yil 18 avgustda jazoni ijro etish bosh boshqarmasi qarori bilan muddati tugagani bois qamoqdan ozod qilingan edi. Sud jarayoni dekabr oyi oxiriga qadar davom etishi kutilmoqda. Ozodlik radiosi. O'zbekiston iqtisodiyot. Jizzax viloyati Do'stlik tumanidagi maktab o'qituvchilarining ozodlikka bildirishicha, tumanda O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabovning teatrlashtirilgan tomoshasiga chiptalar majburan sotilmoqda. O'qituvchilarga ko'ra, 8000 so'mdan pullangan chiptalarda tomoshaning qayerda va qachon bo'lishi ko'rsatilmagan. Tafsilotlar bilan Mehribon. Ishdan haydalish xavfi ostida ismini ochiqlamaslikni so'ragan jizzaxlik o'qituvchilardan biri o'zi va yana boshqa o'qituvchilarni 6-dekabr kuni O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabovning teatrlashtirilgan tomoshasiga 8000 so'mga chipta olishga majbur qilishganini aytadi. Jizzax viloyati Do'stlik tumanida o'qituvchilarga Murod Rajabov tomoshasiga majburlab chipta sotilyapti. Shahar maktablari ko'mayli borishar bu tomoshaga, lekin qishloqlarga nima kerak bunaqa chipta, deydi jizzaxlik o'qituvchi yigit. Ozodlik bog'langan yana bir jizzaxlik o'qituvchiga ko'ra, tomoshaning qachon va qayerda bo'lishi haqida na biletda yozilgan va uni sotganlar buni ma'lum qilmagan. Tomoshaning qachon bo'lishini, qayerda bo'lishini bilmaymiz. So'rasak, o'zimiz aytamiz, deyishdi. Bahorda shunaqa bitta konsertga bilet sotishdi. Keyin bilsak, u konsert allaqachon o'tib ketgan ekan. Murod Rajabovning tomoshasiga biletni qo'limizga tutqazib olasizlar, deyishdi. Direktorimiz menga majburlab berishdi. O'zimning cho'ntagimdan to'laymanmi, deb dag'dag'a qildi. Keyin olishga majbur bo'ldik, dedi jizzaxlik o'qituvchi ayol. Jizzaxlik o'qituvchilardan biri o'zi olgan chipta suratini ozodlikka yo'lladi. 8000 so'mlik chiptada O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov va uning shogirdlari ishtirokidagi Zamon nafasi deb nomlangan teatr tomoshasi deb yozilgan. Biroq sana va tomoshaning qayerda bo'lishi ko'rsatilmagan. Prezident o'qituvchilarni hech narsaga majburlama degan, lekin bular hech qachon odam bo'lmaydi. Ochiqchasiga prezident qarorlariga bo'ysunishmayapti, deydi yana bir jizzaxlik o'qituvchi. Do'stlik tumanidagi maktablardan birining direktori Ozodlik bilan suhbatda o'z maktabiga tuman xalq ta'lim bo'limi tomonidan Murod Rajabov ishtirokidagi tomoshaga 10 dona chipta berilganini e'tirof etdi. Menga rayonadan telefon qilib, teatrga bilet bor deb aytishdi. Keyin kotibam biletlarni olishga bordi. Borsa 10 dona berib yuborishibdi. Pullarni hali bermadik. 10 ta biletni sotsak, pulini hammasini olib borib beramiz. Endi bilasiz, rayonadan bir narsa deyishsa, biz muhokama qilib o'tirmaymiz. So'zsiz bo'ysunamiz. Qarshilik qilsangiz, maktabga tekshirish yuborib, boshimizni og'ritishadi, deydi Do'stlik tumanidagi maktablardan birining direktori ismini ochiqlamaslik sharti bilan. Do'stlik tuman xalq ta'lim bo'limi mulozimlaridan biri Ozodlik bilan suhbatda o'qituvchilarga Murod Rajabov tomoshasiga chipta sotilganini tasdiqladi. Biroq bu mutlaqo o'qituvchilar tashabbusi ekanini ta'kidladi. Biz hech kimni majburlamadik. O'qituvchilar o'zi teatr kelsa, bizga bilet olib bering deyishgani uchun biletlarni maktablarga berdik, dedi tuman xalq ta'lim bo'limining o'zini tanishtirmagan mulozimi. Ozodlik jizzaxlik o'qituvchilarning teatr tomoshasi uchun chipta olishga majburlanganliklari borasidagi shikoyati bo'yicha O'zbekiston xalq ta'lim vazirligiga murojaat qildi. Vazirlik matbuot xizmati xodimi bu holatdan bexabar ekanligi, vaziyatni o'rganib 30 daqiqa ichida javob berishga va'da qildi. Biroq Ozodlikning keyingi qo'ng'iroqlariga hech kim go'shakni ko'tarmadi.
Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekiston, Markaziy Osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.